Men Isan Zohidjon Yo'ldashev, Samarqand viloyati Paxtachi tumani Ziyodin shaharchasida Istiqlol mahallasida yashayman. Men mana shu xonadonda yashab kelib yuruvdim. 26-dekabr kuni juma kuni edi, bayramdan oldin. Men o'zim jumaga chiqib ketgan edim. 5 vaqt namoz o'qiyman. Mana shu uyda yo'qligim paytida uyim qanday nimadan olov kelib chiqqanini bilmayman, uyim yonib ketdi. Iltimos qilaman sizlardan, menga Xoliq Qudrat yordam berishlaringizni so'rayman. Xoliq Qudrat yordam beringizlar menga. Mana shu kichkinagina hovlichamda o'zi yaqinda olgan edim, bo'lib berishga olib, eski hovli bo'lsa ham Allohim ko'p ko'rdim ekan. Yonib ketdi uyim. Yordam beringizlar. Iltimos qilaman sizlardan. Murojaatim shuki, Allohim o'zlaring guvoh bo'lganingdek menga yordam qilishlaringizni so'rayman, iltimos qilaman.